Suvanov, Ne'matjonov, Jumanazarov, turingni o'chiring. Kecha ishga qilganlar shularmi? Ha, shular. Xo'p, xullas, darsni o'zim o'taman. Bugun darsimiz vijdon. Qani, Suvanov, senda vijdon bormi? Ha, bor, ustoz. Bor degan. Dadangni oldilariga o'tirdim. Qariyapmanmi, charchab qolyapman. Jumanazarov, qancha? San ham vijdonlimisan? Ha, ustoz, hamma vijdon manda-yu. To'g'rimi? Demak, hamma vijdon sanda. Dadang ishxonasiga hech borganmisan? Hamma umidim mana shu o'g'limdan. Ne'matjonov, Ha, to'xta. Sani vijdoningni o'zim aytaman. O'g'limni yolg'iz boshim bilan katta qilyapman. Ulg'ayganda mehnatlarimni rohatini ko'raman. Senlar darsdan qochib, o'qimay yurursilaring, ota-onalaring yaxshi yashayman orzusi bilan bu dunyodan o'tib ketadi. Eslaringdan chiqmasin. Ota-onasini boqolmaydigan erkakni erkakman deyishga haqqi yo'q. Mana, eshik ochiq. Xohlasang darsdan qochib ket. Bu yog'i vijdoningga havola.